Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda kanalimizning aziz obunachilari. Ayni damda tomosha qilayotganingiz Shabnam Uz kanali. Bugun e'tiboringizga o'zbek shou biznesi vakillarining ro'mol va hijobdagi ko'rinishlarini shaxsiy fotosuratlari orqali e'tiboringizga havola etamiz. Agarda siz Shabnam Uz kanalida mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shunda siz kanalimizda chiqqan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.